Bir klientimiz yozibdi, "Aka, dim issida surtiladigan SPF'laringiz bormi? SPF sursam ko'p oqib ketadi yuzimda" deb. Bor, bizada shunday SPF'lar, baholar arzon ko'pmiz. Hozir birma-bir baholari bilan aytib o'taman. 15 ming so'm, 25 ming so'm, 30 ming so'm чистый originallari, mana 15 lik ham bor. Keyin 25 ming so'mdan Doktor Russian Aloe и shunday varianti bor, dim zo'r varianti bu. Novda bas tashlab tulaman, dim dahshat, 30 ming so'mdan. Keyin bunda корейский yana originallari bor. Josen bor, Josenni 40 mingligi, 135 ming so'mligi bor. Pastel bor, 45 ming so'm, ichida vitamin E ham bor. Bioderma bor, umuman davlatmaydi, shaxsan o'zim ishlatib ko'rganman, dim zo'r. Bu 55 ming, buni ulusi 65 ming so'mdan. Keyin Doktor Russian 30 ligini aytdim. Leylaniki bor, корейский, 45 ming so'mdan. Bu baholarda hech yerda yo'q. Sintella bor, Sintella 170 ming, 150 ming so'm. Keyin kollagenli mini original bor, 65 ming so'mlik. Keyin Prorans bor, dim zo'r original, 75 ming. Medipilnik, ya'ni Doktor Ceuracle 145 ming so'm. Medipilniki 190 ming so'm. Round Labniki ikki xilisi bor, сухой yuz, yog'li yuz uchun 150 ming so'm. Sintella набор imiz bor, 230 ming so'm. Round Lab набор imiz bor, 160 ming so'mdan. Baholarni sizlar o'ylab arzon ko'pmiz, dallatmaydi. Shu dallatmaydi yana. Bioderma garantiya dallatmaydi. Dim zo'r, 100% gradus ham to'g'ri keladi. Keyin kompliment bor ekan yana, вообще dahshat. Kollagenli minillari bor yana, dim zo'r hammasi. Kelib yuzlaringizga tushadiganini professional цвет olgan yuzlaringizga bir qarashda bilib tanlab beradi.